Qoraqalpoqda bayrog'ini qo'yday bozgan bu jigarim. Endi bitta narsada, qoraqalpog'istonlik jigarlar, avvalambor assalomu alaykum. Bu gapimdan xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Agar bir Qoraqalpog'iston haqida bir negativ video chiqib qolsa, o'sha videoni qarasalaring, million million layk, просмотр bo'ladi. Kirib kommentariyaga so'kingan, boshqa qilgan videoni rekomendatsiyaga chiqarganda qoraqalpog'istonlik jigarlar. Shu bayroq haqida, jigarlarim, ikkita uchta video qo'ydim. To'g'risini aytsam, mani kuzatadigan insonlar layk bosib, поддержка qildi, lekin man o'ylardim, Qoraqalpog'istonni поддержка si вообще bomba, yorib taylaydi. O'ta qattiq deb o'ylardim-da. Nimagadir mani videomni yo'q qoraqalpog'istonlik jigarlarim ko'rmaydi, yetib bormaydi. Yo'qida ko'rsa ham, yaxshi gapirib, Qoraqalpog'istonni maqtaganim uchun поддержка qilmasa kerak, jigarlar. Kelinglar, mana shu videoni haqiqiy qoraqalpog'istonlik insonlar ko'rayotgan bo'lsa, jigarlarim ko'rayotgan bo'lsa, подписка, layk, kommentariya, repost bosib, qoraqalpog'istonlik birodarlarga shundoq yuborib qo'ysin. Qoraqalpog'istonlik jigarlarim, bitta rekord qo'yinglar, layk, подписка bo'yicha ko'rib bitta mazza qilaylik. Jonlaring sog' bo'lsin. От души hurmatdasizlar.